xaloyiq simalakam yetkizgani kech bu. Ko'zlaringizga suring. Hamma orzularimiz ushaladigan kunga keldi. Vaqtingiz ochiladi, uy olamiz. Kutdim ha. Suring. Voy ilohim, sizlar mashinalar oling. Voy uchastkalar oling. Nevaralar ko'ring. Endi 7 marta ko'ringiz. Pog'arani olib kelsanglar, chay suv solish kerak bunga. Bu qaynana nega anqayg'i o'tinda tiqing bo'ling tez-tez. Yotsimda yondi. Voy issuligini. Voy. Bekor tepdingiz. Sumalikni o'tinini umuman tepib bo'lmaydi, bilasizmi? Endi bo'ldi, bu tomirga kuyas. O'zingiz shuncha kuyganingiz kammi? O'tgan yili menga 9 marta kovlayman desam, yo'q, 7 marta kovladingiz. Men 7 marta kovladim. Bir yildan beri yerga tegolmayman. Endi hozir 11 marta kovlayman. Tushundingizmi? Voy bo'ldi, 8 soatdan beri qo'yilsiz, nima hamma butun shahar eriga siz demoqchimisiz? Nega yer qosib? Tovba qildim. Necha marta aylantirish kerak edi? 7 martami? 11 marta. Voy bo'ldi. Baxtini topgan baxtli onalardan bittasi men. Ana endi sumaligimizni yopsak ham bo'ladi. Sumalakdan tosh topdim, bir parcha quyosh topdim.